Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Kuningizlar xayrli o'tsin. Biz bozordamiz, yana kun juda ham issiq. Ajratayotgan vaqtingizga rahmat, e'tiboringiz uchun. Video o'qiyotgan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike. Biz Matizlarning videosini boshlaymiz, o'rtoqlar. Videoni podelitsiya qilishni unutmanglar. Xo'p, uzoqlashmanglar, xudo xohlasa mana shu besti ko'rsatamiz. Okey, yili qanaqa? 2012 probegi. Hop, necha? 600 mingmi? 2012 600 ming euroga kraskasi. ETD-BTD bor, assist qilingan, to'g'rimi? Xo'p, rasxodi yo'q. Motor moy poy yemaydi. Chotki, hadovlardi. Narx qanaqa? 3.5 so'rasiz, kelishamiz. Xo'p, nomeringiz aytoring. 94-lik. 636. 96. Mashina ko'rsam bo'ladimi? O'rtoqlar, mashinani bitta ko'ramiz, 600 ming euroga mashina. Lekin buna 600 ming euroga mashinaga o'xshamaydi, holati yaxshi, probegi sal ko'proq ekan, sal emas, normalni ko'proq. Lekin saloni zo'r ekan. O'rtoqlar, unaqa okay gap yo'q, xo'rlab yormagan ekanlar. 3.5. Kimga agar arzonroq mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, arzonroq best mana shu taklif qilaman. Buni gazlari ham bor ekanda, 3-chi paketini. Gaz, konditsioner, короче, full hamma narsa zo'r ishlaydi-ya. Saloniga mehr berilgan ekan o'zi. Salon qiynalmagan ekan, 600 ming yurgan ham unaqa tortmaydi. Yaxshi ekan, o'rtoqlar, telefon qilinglar, nomeringiz nechi edi? 94-lik. 636. 96. Telefon qilinglar, o'rtoqlar. Kimga agar arzonroq best kerak bo'lsa, mana mashinani taklif qilaman. Yaxshi mashina, holat yomon emas. Xo'p, o'rtoqlar, bizda keyingi mashinamiz Matiz 3tali 2017-2018 40 ming yurgan ekan. Короче, sustainasi вообще yengi ekan mashinani. 3tali Matiz 40 ming yurgan, 17-18 kraskasi top toza ekan, o'rtoqlar. Hozir narxini bitta so'rayman. Bu keyingi qaranglar, bu prostoy, eng prostoy. Ko'pchilik mashinasiga shu qovoz bo'ladi, eng prostoy ham shu qovoz bo'ladigan odamlar bor. Yo'q emas. Narx qanaqa oka? 5000. 5000 so'rasiz, kelishamizmi? Telefon nomeringiz nechi? 99. 99-lik. 022. 022. 93-33. O'rtoqlik telefon qilinglar. Xo'p, tarpetkada qog'oz bilan yozilgan ekan. Telefon qilinglar, o'rtoqlik, короче, holat vaqti super bo'yotibdi. Mana o'rtoqlar, damlis kerak bo'lsa 17-18. Oshnashi sujak qiz bola ekan hali holati. Chotki. Rahmat, biz videoni davom ettiramiz. Xo'p, o'rtoqlar, mana bizda keyingi Matiz 3 taligimiz yili qanaqa? 16-17. G'irt prostoy, eng prostoy. Xo'p, probegi qanaqa? Probegi 67 ming. 67 ming, kam yurgan ekanda. Kraskalarichi? Kraska top toza. Narx qanaqa? 4700 olma, kam bor. 4700 kelishar ekanmiz, o'rtoqlar, telefon nomeringizni bersiz. 99-lik. 012. 70. 37. 70-37 degan, o'rtoqlar, telefon qilinglar. Xo'p, holatini bitta ko'rsatib o'taman, maylimi? Yomon emas. Yomon emas, kanish 67 ming yurgan, chotki sustainasi. Salonlari ham yaxshi, yaltiramagan, hali mativi turibdi, chotki. Xo'p. Bagajda gaz ham qo'yilmagan. Hamcha zapaskasi ham tushmagan bo'lsa kerak, yo'q. Tushmagan, tushmagan ekan. O'rtoqlar, gap so'z yo'q, holati yaxshi. Tirichilik emas o'zingizlarniki? O'zim haydaganman. Ha, zo'r. Mana shu odam haydagan ekan, o'rtoqlar, tak tirichilik emas, bemalol telefon qilinglar, mashina halol. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Xo'p, o'rtoqlar, ko'rmayaptimi? Qizil Matiz 3tali. 3talini superi, men superi gazlari bor, 3-chi paketini. Xo'p, oka halli. Oka, yili probegi qanaqa edi? 250 ming probegi. 250 ming probeg yili? 2010. 2000. Kraskasi bor? Bor, bor. 3-4 detalida bor. 3-4 detalida bor. O'rtoqlar, ko'rib turganingizda 65 tali gaz baloni ham bor. Narx qanaqa? 2000 deta qilgan. Narxi? 3-2. 3-2 so'rayaptilar, kelishamiz. Xo'p, o'rtoqlar, kelishamiz, 3200 so'rayaptilar, yangi 4 ta balonlarigacha bor. Holati yaxshi mashinani. Oshni narsasi yo'q, ishi ham yo'q, salon top toza. Konditsioner bormi yo'qmi? Konditsioner yo'q aka. Xo'p, narxini aytdilar, 4200 3200. 3200 deydilar, o'rtoqlar, adashib ketdim, 2010 deydilar. Xo'p, telefon nomeringizni bersiz. 98 98 nomerlari. 277 00.
277 0031. O'rtoqlar telefon qilinglar, bozorda turibdi. Hozir qizil Matiz kim xohlagan bo'lsa. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Yaxshi, yomon emas. O'rtoqlar, keyingi mashinamiz Matiz 3 tali. Gazlari bor ekan buni ham, konditsionerlarigacha. Yili qanaqa? 2012. 2012 yil probegi? 250 ming. 250 ming. Xo'p, kraskasi bor? Krilo bagajda. Krilo bagajda bor ekan. Qolgan joyi toza. Narxi 4000 so'm. 4000 so'raymiz, kam bor. Kelishamiz. 4000 so'rayotlar, kam bor, telefon nomeringizni bersangiz. 99 ming. 99 li 883 883 0301 0301. O'rtoqlar, telefon mashina ko'rsatsam mana. O'rtoqlar, telefon qilinglar. Mashina holati yaxshi ekan, konditsionerlarigacha. Mashinaga yaxshi zo'r qarashgan. Mashina Delfin Vitafon, chiqol polik tablo qilingan. Holati juda ham yaxshi. Zo'r qarashgan degan gap so'z yo. Nomerlari 171. Manimcha genga bersalar kerak yoki bermanglar, bilmadim. Berib yuborar ekanlar genga. Tak, holati yaxshi ekan, o'rtoqlar, telefon qilinglar. Kasalarlar ishlaydi, aka? Ishlaydi, cho'tki. Kasalarlar ishlar ekan, cho'tki ekan. Rahmat, aka, bozoringizga bersin. Xo'p, o'rtoqlar, keyingi matizimiz 3 tali, xo'p. Qanaqa yili? 2010-yil, 3.5 ming so'rayapti. Kanalmi? Ha, danga so'rayapti. 2010-3.5 ming so'rayaptilar. Xo'p. Probegi qanaqa? 185 ming yurgan ekan. Kraskasi tozami? Qatlari, mana yonlari sepilgan, manimcha. Polni sepilgan, asishdi bo'lgan. Telefon nomeringizni aytvoring. Telefon nomer. Sotilib ketadi hozir bu telefon nomer. Xo'p, telefon nomerlarini bermadilar, o'rtoqlar, mashinaning holatini ko'rib qo'yinglar, 3.5 ming so'rayaptilar. Biz so'rab o'tirmaymiz, yog'ini, gazi bor ekan, konditsioneri bor ekan, kelsanglar, mana shu o'rtada vaqtda turibdi mana shu. Azgina ayoda singan joylari bor ekan, dedi. Ana holati mana shunaqa. Bizga keyin mashina o'tamiz. Xo'p, o'rtoqlar, bizda keyingi Matiz Best. Xo'p, yili qanaqa? 2010. Probegi? 62 ming. Yo'q-a. Kam yurgan ekan-da, yaxshi. Turgan ekan-da. Zo'r ekan-da. Konditsionerlari bor? Yo'q. Best konditsioner Best-da bu, super best konditsioner-da. Xo'p, 2010 ekan o'rtoqlar, holati juda ham yaxshi, kraskasi toza bo'lsa kerak. Xo'p, kraskasi toza. Nech pul do'st? 4300. 4300 so'rayaptilar, o'rtoqlar. Kelishamiz, kelishamiz. Kelishamiz, telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 516. 516. 0001. 0001. O'rtoqlar, 4ta yaxshi balon. Qo'yib qo'yibdilar, bars degan. Tak, laboy taqilgan, almashgan laboy, bilmadim nima. Holati yaxshi, yomon emas, chiqol pifollari bor. Xo'p, orqadan holati. Haqiqatdan ham turgan mashina. O'rtoqlar, anaqada mashina maytafon 2010-yilda chiqmadi. Agar biladiganlar bo'lsa, kommentariyada belgilaymiz, yozamiz, podelitsiya qilamiz. Oke, rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, biz davom etamiz. Xo'p, o'rtoqlar, bizda keyingi Matiz Best. Xo'p, yili necha? 17-yil probegi 77.5. 77.5 ming 2017-yil Matiz Best, kraskasi toza. Toza, nechta so'rayapsizlar? 5300 so'rashyapti, kraskasi toza ekan, o'rtoqlar. Yangi 4ta balon. Xo'p. Telefon motorlar hammasi joyiga keladi. Конечно, zo'r. Bu tekkan kasallik bu Bestlarda. Xo'p, 5300 so'rashyapti, telefon nomeringiz. 97-lik 706 0974 0974 ekan, o'rtoqlar, qo'ng'iroq qilamiz. Xo'p, gazi bor, yo'q? Gazi yo'q, qo'yilmagan ham. Tak. Holati yaxshi. Polik chiqol, yaxshi chiqol taqilgan. Konditsionerlar cho'tki ishlaydi. Xo'p. Qatti mashinasi bu. Viloyati. Angeta, xo'p, o'rtoqlar, mashina yaxshi ekan, haqiqatdan ham kelinglar, agar kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, bu Devo ekan, ekspert chiqqanmi? O'zimiz qilganmiz, rulga moslashtirdik. Ha, tak Chevrolet-da bu? Chevrolet bo'lgan. Ha. Shu ruldan qo'yish uchun tayyor qilganmiz. Oldin minimumlariga. Devo bar boshqacha edi. O'rtoqlar, o'rtaroq kelsanglar, mana shu Best turibdi, agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. Rahmat, aka, bozoringizga bersin. Xo'p, o'rtoqlar, 2014-yil
4000 so'r otdilar. Probegi 190 mingmi? 190 ming. Nomeri shumi? Yo'q, ishlamayapti deb uni. Xo'p, nomeringizni ayting. 60-62. Xo'p, 60-60 ekan, o'rtoqlar, hozir nomerlarni topkunlarchi, mashina bitta ko'rsatib turaman. Ay, holati yomon emas. Tak, normal. Kraskasi toza, buni anaqa? Petnosi bor ekan. O'rtoqlar, holati yomon emas. Tamam. Aslında kesin ki. Telefon numarı yani 60-60. Hop, nomerlerini vermedi ortalı. Hop, ortalı bize de ki en iyi 3 telematizimizi. Ama ben hop, size alayım ben 3 telematizimizi. Yılı ne çok ya? 15. 2015 yıl para belge? 217 000 yurgan, halol kraskasi bor. Kapot krilo. Kapot chap taraf krilo, menimcha. Chap taraf krilo, kapotning kraskasi bor ekan, o'rtoqlar. Xo'p, gazi ham bor, menimcha. U mana включатель nima bu? Bu vazdushkanik. Ha. Bor-bormi? O'rtoqlar, navrotlari bor ekan, hozir ko'rsatib o'taman. Xo'p, narx qanaqa qoldi? 4000 bo'lsa beraman. 4000 bo'lsa beraverasiz. Taqilgan. Xo'p, telefon nomeringiz. 97 nomerlari 157 78 81. O'rtoqlar telefon qilinglar, mashina tak slexga chiroyli qilib qo'yganlar. 4 ta elegan diski, Matizni eng yaxshi ko'rgan diskasi bu. Mana Cobra-mi, mana shunaqa-da bu balonning oti. Cobra. Cobra 4 ta yangi balon. Tak, salonni bitta ko'rsam, chexol, polik, tablosi shena qilgan. Dumaloq pechka regulyatorlar qo'yilgan, konditsioneri yo'q bunda. Xo'p. Holati umuman olganda yaxshi yomon emas, ichlariga yaxshi qaralgan. Mashina o'ziga tirichilik emas, menimcha. Xo'sh. Salondan o'zlari olib chiqib haydagan ekanlar. Haqiqatan o'zichi salondan olib chiqib haydagan odamlar o'zi taq qarab qo'yadi, bor mashinasiga. Pilpillama o'tkazgan, pilpillama. Pilpillama. Ana. Ana sizga shuncha gap kerakmidi? Xo'p, mashina holati yaxshi ekan o'rtoqlar. Cobra yaxshi ekan mashinalari, gap sizga qo'ng'iroq qilinglar o'rtoqlar. Yana ham Probega ham yaxshi. Biz davom etamiz. Xo'p, o'rtoqlar, keyingi bestimiz 2018 yil 37 ming yurganmi? Telefon nomeri shu. Tak, 37 ming yurgan, kraskasi toza ekan, 90li nomerlari 957-0201. Xo'p, mejigarlari bor ekan. Narx qanaqa o'tdi? 6000 so'raganman. 6000 so'rayotdi, kelishamiz. Bu toza 18. Xo'p, toza 18 ekan, o'rtoqlar mashinaning bitta holatini ko'rsataman. Xo'p, agar o'rtoqlar bilasizlar, agar beslarda mashina kasali bor, agar ko'proq haydab yuborsanglar, mana probegini kimdir aylantirib qo'ygan bo'lsa, mana bunaqa joylari o'chib qoladi-da, mana shu besda kasal bor, lekin bunda unaqa narsa yo'q ekan. Mana bunaqa joylari ham даже matviligicha turibdi. Holati juda yaxshi. Menimcha o'zi ortiqcha odam ham o'tirmagan shekilda bunga. Xo'p, holati yaxshi ekan, haqiqatdan ham so'rayotgan pullariga arziydi. Kansanerlarigacha bor. Kansanerlarigacha bor. Holati yaxshi. O'rtoqlar, qo'ng'iroq qilamiz. Ko'rgan beslarim ichida NTT'ga mashib o'tdi hozircha. Birinchilik mashib ushlab turibdi. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Xo'p, o'rtoqlar, 2010 yil avtomat korobka ekan, 4000 so'rayotdilar, kelishar ekanlar, 341 ming yurgan ekan, 98li 124 94. Kraskasini bilmaysiz buni? Kraskasini bilmaymiz, egasini o'zi yo'q. Tak, avtomat korobka xohlagan odamlarga. Tak, chexol, polik. Xo'p, boshqa hech narsasi yo'q. Ha, ochiq ekan o'rtoqlar. Xo'p, ko'rsatib qo'ya qoling. Avtomat korobka, mana Matizda mana shunaqa bo'ladi, eslatib o'tamiz. Holati yaxshi, yomon emas. Zo'r ekan. Men o'zim ham ko'p qolmoqchi edim, ko'p egasini topolmayman. Nomer faqat albanda kalak. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, nomerni olmaymiz. Xo'p, o'rtoqlar, bes ko'rib qoldim. 2011mi bu, 10mi? 2010 yil bes ekan. Xo'p, yil kraskasi qatdi.
Крило капот. Крило капот. Еши де йога? Еши ларда йог. Пробеги ханака? 260. 260 мюрген. Халал пробеги. Нарх ханак оке муна? 3900. 3900 сорос келешамиз. Хоп, телефон номерингизни берсез? 90-li. 318. 0077. 0077. Ўртоқ, майли машина ичини кўрса? Машина ичини битта кўрсатаман. Так, чухол полик. Полик йўқ экан, чухол бор экан, яхши. Ҳолати ёмон эмас. Битта кўрсам, сал узоқроқдан. Хоп, багаж сумкаси бор. Бу менингча гази бўлган газ олиб ташлинган, походу. Ҳолати ёмон эмас. Қўнғироқ қилинглар. Biza shuda videoni o'rtoqlar tugatamiz. Birinchi qismi mana matizlarni birinchi qismi mana shu tugadi o'rtoqlar o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Ikkinchi qismi ne ham qo'yamiz, xudo xohlasa. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike. O'zingizning fikringiz bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Xo'p, videoni podelitsiya qilishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Rahmat hammalarga.